Assalomu alaykum, gap chiqdi tok shousining qadrli muxlislari. Assalomu alaykum azizlar, ayni fursatlarda bizni tomosha qilayotganingizdan xursandmiz. Barchaga assalomu alaykum. Bugungi mavzuimiz ham sizni qiziqtirishi aniq, bizni jonli efirda tomosha qilyapsiz. Demak, bugungi mavzuimiz qaytar dunyo qaytadimi deb nomladik. Ayni fursatlarda mana shu savolni mutaxassislarimizdan, ekspertlarimizdan oldin men sizga bermoqchi edim, Boburxo'ja. Xo'p, ya'ni savolingiz qaytar dunyo qaytadimi? Ha. Albatta, bu savolingizga javob beraman, faqat undan avval aynan ushbu bugungi mavzuimiz yuzasidan bizga ovozli murojaatni yo'llagan yurtdoshimizning murojaatlariga e'tibor qaratsak-da, undan so'ng suhbatimizni davom ettirsak. Esingizdan chiqmasin. Kelishdik. Assalomu alaykum, hurmatli studiya mehmonlari. Mani murojaatimdan maqsad maslahatingiz kerak edi. Men 10 yildan beri go'zallik salonida ishlayman. 15 yoshimdan beri ishlayman shu yerda. 2-yil oldin xonamizga bitta qiz keldi. Kelganiga bir oy ham bo'lmasdan hammani og'ziga tushib ketdim. Mijozlari ham ko'payib ketdi. Bu menga rosa alam qildi. Bir kuni uni so'rab ishxonaga sochilib keldi. O'sha kuni qiz ishga kelmagandi, dam oladigan kun edi. O'sha payt menga rosa alam qilib yurgandi. Uni yomonlavordim. Keyin mani gapim orqasidan u haqda yomon gaplar bolalab ketibdi. 2 oycha oldin ishdan bo'shab ketgandi. Yaqinda bilsam, o'sha mani aytgan gaplarim tufayli bolalab ketgan gaplar otasiga yetib borib, o'shani orqasidan ishdan bo'shatib yuboribdilar. Buni eshitib juda afsuslandim. O'sha payt alam ustida edi, aytib yuboruvdim. Endi pushaymon qilaman. Meni ham oldimda qizim bor. Bir kuni kelib qizimning hayoti shunaqa bo'lib qolmasmikan deb xavotirdaman. Qaytar dunyo deyishadi. Bu bor gapmi? Demak, mana ovozli murojaatni tingladik. Aynan bugungi mavzuimiz yuzasidan sizda ham fikr va mulohazalar bo'lsa, Telegram manzilimizda kutib qolamiz. Qaytar dunyo qaytadimi? Aynan ushbu savolga studiyamizga tashrif buyurgan ekspertlarimiz albatta o'zlarining fikrlarini izhor etishadi. Avvalambor assalomu alaykum, xush kelibsizlar. Barchangizga. Studiyamizda Barchina opa ishtirok etyaptilar. Uchtepa tumanidagi ilmiy axborot kutubxona markazi direktori. Xush kelibsiz. Barchina opa, qaytar dunyo qaytadimi? Siz hayotingiz mobaynida bir guvoh bo'lganmisiz yoxud har bir insonning o'sha amaliga yarasha hayotda o'sha qaytadimi? Qanday izoh bergan bo'lardingiz? Avvalo assalomu alaykum. Mana shu ko'rsatuvga tashrif buyurganlar hammalarga. Albatta, qaytar dunyo albatta qaytadi. Bu narsaga shubha yo'q. Sababi bizani har bittamizni qilayotgan xatti-harakatimiz, har bittamizni o'sha bosayotgan qadamimiz avvalambor Allohning nazoratidamiz biz. U yoqda nazorat bo'ladi va bizani har bitta bosgan qadamimiz o'zimizni qilayotgan ishlarimizning hukmi bor. Mana shu narsani albatta biz bilishimiz kerak va shu narsaga amal qilishimiz kerak. Shu narsani har doim esimizdan chiqarishimiz kerak emas. Yana bir narsa bor. Qaytar dunyo qanaqa qaytadi? Qaytganda ham o'zingni yaxshi ko'rgan, eng senga yaqin bo'lgan insonlaring orqali qaytadi. Mana shunisi juda ham achinarli bo'ladi. Va mana hozir dadil shu fikrlarni bildiryapsiz. Hayotiy misollaringiz bor demak. Hayotiy misollar bor. Masalan, insonni ayniqsa ota-onani eng yaqin insoni kim bo'ladi? Farzandlari bo'ladi. Ana o'shaning uchun farzandlar bunda gunohkor bo'lmaydi, lekin farzandlar orqali qaytadi. Sababi seni eng yaxshi ko'rgan insonning orqali senga qaytaraman deydi. Masalan, men hozir bitta misolni aytib beraman, bir kichkinagina shu so'zimga bir isbot masalasida bitta kichkinagina misolni aytib beraman. Bir xonadonda bir kelin tushadi, ikkita qiz farzandli bo'ladi va u xonadonda albatta juda ham ko'p nizolar bo'ladi. Xullas, mana shu oilani parokanda bo'lishiga faqat o'sha nizo chiqazayotgan qaynona singil yoki bo'lmasa qaynona emas,
o'sha xonadonning xolasi bo'lgan, ya'ni qaynonaning opasi bo'lgan xola aralashadi. Va shunday gapni aytadiki, bu ikkita qiz farzand ko'rgan ayol meni jiyanimga keragi bormikin? Buni naslini davom ettiradigan bir o'g'il kerakmi? Va ha, xush shu xonadon parokanda bo'ladi. Xullas kelan mana shu xolani bir qiz bir o'g'li bo'ladi. Qiz turmushga chiqadi, o'g'il farzand ko'radi, lekin o'sha o'g'il farzand ham o'sha oilada ko'zga ko'rinmaydi. Farzand qaytib keladi uyiga va uni ham oilasi buziladi. Endi bu yerda o'g'il farzand ham turmush quradi, lekin kelin umuman farzand ko'rmaydi. Ya'ni o'sha qiz farzandga ham zor bo'lishadi. Bu yerda qani bu farzandlarni bo'ta gunohi yo'q, lekin eng yaxshi ko'rgan insonidan eng suyganingdan qaytadi deganlar shu. Eng suyganingdan qaytadi. Mana bir narsani bilishimiz kerakki, ota-ona uchun eng og'riqli joy farzandlarni tinmagani. Mana bu yerda hozir ikkita farzand tinmadi. Mana bu eng og'riqli joy. Rahmat. Rahmat aytamiz fikrlaringiz uchun. Ana endi studiyamizda psixologimiz Feruza opa Olimova ham tashrif buyurganlar. Assalomu alaykum. Qahramonimizning ruhiyatidagi tushkunlikdan, pushaymonlik hissidan qutulishlari uchun qanday yo'llarni tutishlari kerak? Bu yerda psixolog uchun bir nechta muammo bor. Birinchisi, bu qizimizdagi aybdorlik hissi. Aybdorlik hissi bu yerda asosli aybdorlik hissi deyiladi. U kasal emas. Unda olib qaraganda hozirgi payt bu ayolga shunaqa deyish mumkin. Haqiqatan ham o'zini qilgan ichidan afsus. Bu narsalarni undan keyin analiz qilib ko'rib, o'shani oqibatlaridan qo'rqish degan narsalar bor. O'zi umuman olib qaraganda bu yomon narsa emas. Bundan keyin gapini o'ylab gapirishga hayotiy tajribasidan nimadir xulosa chiqarishga yordam berishi mumkin. Ikkinchi masala haqiqatan ham adolat hissi degani. Qaytar dunyo qaytadimi degani o'zi adolat bormi degan savol bilan teng. Bilasizmi, bunaqa qaytar dunyoni qaytishidan, masalan, senga yomonlik qildi. Buni teskarisi ham bordi. Senga kimdir yomonlik qildi, qaytish kerak o'shanga. Yomon odamlarga bu narsalar qaytish kerak deb o'ylashadi. Bunaqa o'ylaydigan odammi? Men hozir sal avanturistik fikr etishim mumkin. Agar mabodo siz odamlarni qilgan yomonligi albatta yomonlik bilan qaytish kerak, o'sha odam ham jazo olish kerak deydigan bo'lsangiz, siz faqatgina adolatni qidirib o'tasiz. Atrofimizda adolatsizlik ko'p. Masalan, dunyo unaqa adolatli dunyo emas. Masalan, kimdir ota-onasi butun hamma yog'i butun bu o'sayotgan oilada o'sayotgan bola bor. Kimdir masalan yetim ota-onasi yo'q. Bu unda olib qaraganda bu adolatsizlik. Kimdir aytaylik juda ham yaxshi qiz, juda ajoyib qiz turmushi o'xshamaydi, yomon oilaga kelin bo'lib tushadi. Kimdir aytaylik ani paxmoq qizi baxtini bersin degandek, juda ham yaxshi oilaga tushishi mumkin. Agar shu narsani adolatsizlik deb siz adolatni qidiradigan bo'lsangiz, qiynalishni boshlaysiz. O'zi psixikasi sog'lom odamlar atrofdan adolatsizlikni qidirmaydi. O'zini adolatli qilishni boshlaydi. Ya'ni o'zini xatolarini to'g'rilashni boshlaydi. O'zini hayotiga va boshqalarning hayotiga mas'uliyatni his qilishni boshlaydi. Men bu qizga o'zini hayotiga, bundan keyingi hayotiga mas'uliyatni his qilib, xatolarini nimadir qilib to'g'rilashni maslahat beraman. Hozir Telegram manzilimizga Nodir ismli muxlisimiz qaytar dunyo qaytmaydi, men bunga ishonmayman deya o'z fikrlarini yozib qoldirgan ekanlar. Bunga siz qanday javob berasiz? Odam o'zi shu narsaga ishonsa, o'zini ruhiy ishontirib qo'yishga aylanib qolmaydimi? Tushunarli. Agar qaytmaydi bunaqa narsalar, men o'zimni xohlagan qonunlarim bilan yashayman desa, bu odam mas'uliyatsiz, egoist, boshqalarni o'ylamaydigan odam bu. Odatda qaytar dunyoni qaytishini o'zing uchun bilishing kerak. Menga qaytmasin bunaqa narsa deyishing kerak. Lekin atrofdan u jazo olish kerak albatta deyish kerak. Deyish bu noto'g'ri, chunki sen boshqalarga yomonlik xohlagan bo'lasan. Qanchalik odam yetuk bo'lishni boshlasa, qanchalik ma'naviyati yetuk bo'lsa, birovga yomonlikni xohlamaydi. Hattoki unga o'zini qilgan ishiga javob kelishni ham xohlamaydi. Bekorga aytilmaydi. Men dushmanimga ham bunaqa narsani ravo ko'rmayman. Qo'y o'sha tinchsin, o'zimni ham tinchib ketsin, yomonlik kelmasin degan gapni aytadi. Qanday psixologik holatlarda aynan ushbu aybini tan oladi? Aynan o'zidagi ruhiy kechinmalar qanday yo'sinda namoyon bo'lishni boshlaydi? Hayotga yaxshi adaptatsiya qiladigan, moslashadigan odamlar odatda unaqa aybdorlik hissi, birovlarni ayblash hissi, g'azab degan narsalar kelavermaydi.
qisqa qilib aytganda uncha-muncha narsaga xafa ham bo'lishavermaydi. Lekin o'zlarini qiladigan ishlari uchun javob berishadi. Birovga yomonligini ham xohlashmaydi. Shunaqa ko'rinishda. Bunga hamma ham nasib bo'lavermaydi. Rahmat. Hozir hayotda shunday insonlar ham bor-da, masalan, kimgadir yomonlik qilib qo'yadi, kattagina yomonlik, ammo keyin u juda ko'plab yaxshi amallarni bajargani uchun unga o'sha yomonligi qaytmaydigan holatlar ham bo'ladimi? Shunday holatlarni kuzatganmisiz hech? Marhamat. Gulom aka, sizda bo'lgan bunday holatlar? Birinchi o'rinda men bir savolga sal to'xtalmoqchiman-da, ustozlar. Uzr. Qaytar dunyo qaytadimi? Savol. Xuddi menga shunday tuyulyaptiki, ertalab tong otadimi degandek tuyulyapti-da. Albatta qaytadi. Shunaqangi atrofimizda odamlar borki, ular diyonatdan, xiyonatdan, hech narsadan qo'rqmaydiganlar ko'p. Misol uchun-da. Ularni bittadan bitta davosi, ularni bitta dorisi misol uchun shu qaytar dunyodan qo'rq deb salgina ana qilib turishimiz mumkin. Agar biz hozirgi suhbatimizdan ozgina sayozroq kirishib qo'ysak yoki salgina boshqacharoq kirishib qo'ysak, ularni soni ko'payib ketmasmikin? Shundan bir ana qilib qaytar dunyo albatta qaytadi. Hozir qaytmasa ertaga, ertaga bo'lmasa, o'ziga bo'lmasa, farzandiga bo'lmasa, nevarasiga mana Malohat opa bo'y gapirib o'tiruvdilar. Albatta qaytadi. Qaytadigan narsa, mana masalan, har kim o'zini sohasidan kelib chiqadi. Masalan, men aktyor, so'z ustasi bo'ladigan bo'lsam, o'zim sohamdan kelib chiqadigan bo'lsam, qanchadan qancha kinolarimiz bor. Misol uchun, u kinolarni boshdan oxirigacha ko'rib bo'lsak, agar uni intiqom oxirida haligi oddiy misol ertak yoki multfilm oxiri bir yaxshilik bilan, ezgulik bilan tugaydi. U degani qaytar dunyo degani bir zulm boy bo'ladi, boshqa bir oxiri u jazo oladi. Anaqa bo'lyapti. Va oxirida yechim bo'ladi. Yechim bo'ladi. Mana shu yaxshi yechim bo'ladi. Bu mana shu qaytar dunyo degani. Har bir ezgulikning g'olib bo'lishi. Ha, g'olib bo'lishi qaytar dunyo. Agar biz sayozroq kirishib qo'ysak, o'shancha kino, o'shancha multfilmlarimizni ham tayiga suv yuborgan bo'lamiz. Jiddiroq kirishishimiz kerakmikin? Umidani savollariga javob bilan yuzlanmoqchi edik. Umidaxon aytib o'tdilarki, yomonlik qilib qo'ydi, bilmagan holda. Aynan ushbu yomonligi, lekin hayotda juda ko'p yaxshiliklar qilgan. Aynan ushbu yaxshiligi evaziga yomonligi kechirilishi mumkinmi? Marhamat. Assalomu alaykum. Umuman olganda assalomu alaykum. Bu yerdagi qaytar dunyo degan narsa bu o'zbek xalqida urfga aylangan masala. O'zi buni asli mohiyatida nima yotibdi? Amal yotibdi. Amal. Demak, inson Qur'ondan mana bir islomshunos mutaxassis sifatida aytishimiz mumkin. Juda ko'p o'rinlarda oyatlar keladiki, inson hayotda zarracha, misqolcha yaxshilik qilsa ham, buni albatta javobini ko'rmasdan o'lmaydi. Yomonlik qilsa ham, albatta buni javobini buni olmasdan o'lmaydi degan oyatlar. Yoki bo'lmasa Ar-Rahman surasida yaxshilikning ortidan faqat yaxshilik keladi degan masala. Demak, inson bu oyatlarni tafsirlarini, ulamolarning fikrlarini ko'radigan bo'lsak, inson har bir o'tgan kunini sarhisob qilib borish kerak. Bo'lmasa, sarhisob qilmasa, mana hozir aytganlaridek, kimgadir yomonlik qilib qo'ydi, kimnidir ko'nglini ranjitib qo'ydi. Buni davosi bormi? Bor albatta. Ko'ngli ranjitib qo'ygan odamdan oldindan borib kechirim so'rab qo'yishlik. Uni bu baloni qaytar dunyo degan, unga keladigan bir yomonlikni bartaraf qilgan bo'ladi. Xo'p, kimgadir yomon amallariga bog'liq. Bir kimgadir bir yomon amal ish qilib qo'ydi. Bu qiynalgin degan gap bor-da. Bir marta o'zi qiynalib o'tirgandan ko'ra borib bir minutda kechirim so'rasa, kechirim so'rashlik yorishib ketadi. O'sha hali aytganingizdek, o'sha qaytar o'sha qilayotgan ishi qaytib ham kelmasligisi mumkin. O'shaning uchun qiynalgandan ko'ra 5 minutga borganda kechirimingni so'ra. To'g'ri gapirdingiz. Hayotni sarhisob qilib borishlikning oqibatida bir amal qilgan. Mana hozir aytganingizdek, baliga qanaqadir buni davosi bormi? Bor albatta. Tavba. Yoki qilgan ishidan astoydil afsuslanish. Astoydil. Va mana shu amalga qaytib murojaat qilmaslik. Murojaat qilmaslik. Agar shuni ishga, ya'ni endi masalan oradan 1 oy, 5 oy, 3 oy, 4 oy o'tgandan keyin yana o'sha eski kasali tutib turib, yana o'shni ishni qilaversa, bu xuddiki taqdir bilan va ilohiy bir adolat bilan o'ynashgan hisoblanadi. Alloh taolo uni ayanchli holatda bir sinashi mumkin. Juda katta, chunki Qur'onni boshqa bir oyatlarga qaraydigan bo'lsak, insonga yaxshilik kelsa faqat Allohdan deb tushunish kerak. Yomonlik kelsa o'zidan.
Nima sizning hayotda niyatida, qalbida, amalida, hali hozir psixologimiz aytganlarda xudbinlik, egoistlik nuqtai nazardan yomon bir niyatlar qilgan, amallarni qilgan, buni jazosini albatta tortmasdan, ko'rmasdan bu hayotdan ketmasligi. Rahmat aytamiz fikrlaringiz uchun. Telegram manzilimizda o'z fikr va mulohazalaringizni taqdim eting va bugungi ko'rsatuvimizning mavzusi qaytar dunyo qaytadimi? Yana mutaxassislarimiz bor, fikr mulohazalarini bildirishga shaytirishibdi. Bizga doimiy mana shu qimmatli fikrlarni hamroh bo'layotgan insonlarimiz, savolim bor, xush kelibsiz auditoriyamizga murojaat qilmoqchimiz. Sizda hayotiy misollar bormi bu borada? Ha, hayotimizda o'zimizda bo'lib o'tgan, oilada bo'lib o'tgan misol keltirmoqchiman men hozir. Qaytar dunyo qaytadi. Biz amakim vafotlaridan keyin buvimlarni oyoqlari ishlamay qoldi. Umuman harakatdan to'xtadilar. Buvimni onam yelkalariga ko'tarib, bir ko'cha naridan uyimizga olib keldilar. Qaradik, yuvdik, taradik. Har kun bizga vazifa qo'ydilarki, ochrat bilan biz o'rtada qizmiz, bir oilada. Ochrat bilan katta qizlarning hammasiga mas'uliyat qo'yildi. Ochrat bilan buvimni oyoqlarini uqaladik. Tinimsiz oyoq qo'llarini har kun 1 soat, yarim soat undan kam uqalmaganmiz. Uqalib-uqalib asta-sekin oyoq ishlay boshladi. Yura boshladilar. Undan keyin 35-40 yil umr ko'rdilar, qarib 100 ga kirib vafot etdilar. Hozir onajonimni 2 ta kelinlari bor. Ular onamni qo'yishga o'tkazishga joy topa olisha olmaydi. Boshlarda ko'tarib yurishadi-da. Demak, o'sha mehr, oqibat ularga ikkisi bo'lib qaytdi. Onamning hayotiga havas qilamiz. Bu qaytar dunyo emasmi? Qarang, mana shu mavzuda bitta g'azalim bor. Hozir ijozat bersang, o'qib bersam. Rahmat. Biror dildan jafo ko'rsang, jazosini Xudo bergay. Xasta bo'lsang, kuyulmagil. Shifosini Xudo bergay. Diling pok, suhaning pokdir. Ezgilikka tashna bulgin dilingni ishq maskaniga. Shaydosini Xudo bergay. Shoshgan shoshib ketar bir kun. Manziliga yetar bir kun. 5 kunlik bu hayot gashtin qiyosini Xudo bergay. Kuyinsang kuyukdir dunyo. Suyinsang suyukdir dunyo. Bir lahzada o'tar go'yo. Qazosini Xudo bergay. Ibodat et joning birla. Tiniq shu osmoning birla havolansang bu dunyoda jazosini Xudo bergay. Mushfiq dilim bir olamdir. Alloh degum to o'lguncha yuragimni sizga yozsam ziyosini Xudo bergay. Rahmat sizga. Sheri satrlar uchun. Aynan bugungi mavzu yuzasidan Umida bilasmi, juda ham ko'plab shoirlarimiz o'z she'rlarini yozishgan, yozuvchilarimiz asarlarida keltirib o'tishgan. Aynan shoirlar aynan bugungi mavzuyimizga, ya'ni qaytar dunyo qaytadimi iborasiga qanday amal qilishadi? Qanday ularni aynan ushbu qalamlarni tebratishga nima majbur qiladi? Axtamqul Karimov shoirimiz ishtirok etyaptilar. Sizlarga xush kelibsiz. Qaytar dunyo qaytadimi degan savol odamni o'ylantiradi. Haqiqatan ham ba'zan bir gap eshitib qolasan, bu Xudodan qaytgan degan so'zlar bor dunyoda. Juda sovuq gapda tuyuladi. Inson bu dunyoda aslida ezgu amallar bilan xizmat qilib yashash kerak. Bir yaxshiliklarni o'ylab yashash kerak bu dunyoda. Men shu bugun bir narsani o'ylagim keldiki, Hazrat Navoiy bobomizni mana 580 yilligi nishonlanish arafasida turibdi, nishonlanyapti keng darajada. U kishini bitta so'zlari bor. Kimki bir ko'ngli buzuqning xotirin shodaylagay, oncha bor kim Ka'ba vayron bo'lsa obodaylagay dedilar. Kimki agar bu yo'lda bir insonni ko'nglini, bir o'ksigan odamning ko'nglini shod etsa, u shu darajadadir kim Ka'bani borib tavof qilish emas, balki Ka'bani borib nuragan joyini tuzatish bilan tengdir. Ka'ba bu ko'ngil, ko'ngil bu Ka'ba. Sen umring oxirigacha ezgulik qilib yashagin. Chunki ezgulikka ezgulik qaytadi degan so'z. Yoki Bobur hazratlar aytadiki, bor yaxshilik qaytadimi dedingiz-u? Bor elga yaxshilik qilgil kim undan yaxshi yo'q. Kim degay kim dahraro qoldi falondan yaxshilik. Demak, bu dunyoda inson o'zi xulosa chiqarib o'zidan
hamma narsani o'ylab kichkina narsalarni katta narsaga aylantirmasdan o'sha yaxshiliklar, ezguliklar qilib yashasa, hamma narsa yaxshilik bo'lib qaytar ekan. Mana Termizga borganimizda Imom Termiziy hazratlarini, Hakim at-Termiziy hazratlarini ziyoratgohiga borganda men bitta narsaga guvoh bo'lganmanki, odamlar oqimi xuddi selday bo'lib o'sha yerga oqib boryapti. Nima uchun oqib boryapti? O'shalarning qilgan ming yillik toat ibodati, yaxshiliklari bugungacha, bu qiyomatgacha qattiq qarab boradi. Hech qachon yaxshilikka yomonlik qaytmaydi. Yaxshilikka yaxshilik qaytadi. Shuning uchun aytmoqchi bo'lganimki, Firdavsiy hazratlarining shunday bir so'zi bor endi men shoirona shoirlarga qarab ketayotgan o'sha butun 40 yil davomida yozgan shohnomasidan u yomonlik oladi shohdan Mahmud G'aznaviydan va aytadiki ranjigan shoir haj qilsa agar u yetib boradi qiyomatga qadar deydi. Bir ko'ngli ranjiganda o'sha bugun shohnomani har ochganimizda Firdavsiyni o'sha bir kishi Firdavsiyga qilgan yomonligi ham birdan xayolimizga kelaveradi. Shuning uchun men aytmoqchi bo'lganimki, odam bir yomonlik qaytar ekanmi? Yo'q, men bir yomonlik qildim. Bu ertaga qaytarmaydi. Yo'q, u yomonlikni yaxshilik bilan yuvish mumkin-ku dunyoda. Inson qancha ko'p yaxshilik qilsa, o'sha yaxshilik evaziga mana shu yaxshiliklar ko'payib boraveradi deb o'ylayman. Rahmat aytamiz fikrlaringiz uchun. Bitta o'zim shunga bir fikrimni bildirib o'tsam, har bir mana hozirgi gapirilayotgan har bir narsani, har bir gapirayotgan gaplarimizni javobini biz kitobdan olamiz. Shuning uchun ham bekordan bekorga muhtaram prezidentimiz kitob o'qinglar, kitob o'qinglar, kitob o'qinglar deb bong urayotganlari yo'q. Hozirgi paytda kutubxonalarga yoshlarimizning kelishi juda ham kamayib ketgan. Lekin 186 ta axborot kutubxona markazi prezident qarori bilan ochilgan. 186 ta respublika bo'yicha. Lekin yoshlarimizni, shu kitob o'qishga keladigan yoshlarimizni juda ham nimasi past, saviya ham past, kelish qatnovi ham juda ham past. O'shaning uchun biz har bir narsaga men o'ylaymanki, javobni kitobdan olamiz. Yoshlarimiz biz hammamiz birgalikda ko'proq kitob o'qishimiz kerak. Ana shunda shu muammolarning hammasi yechimi topiladi. Va bu an'anani menimcha ota-onalarimiz yo'lga qo'yish kerak, chunki oiladan shakllansa, aynan mana shu kitobga bo'lgan muhabbat, umuman o'sha hayotiy misollar bilan farzandga o'qitirish kelajakda ularning mana shu holatlarda o'zlarini nazorat qilib turishlariga olib keladi. Matluba opa ishtirok etyaptilar, san'atshunos jurnalistimiz. Xush kelibsiz. Marhamat, mavzu yuzasidan fikrlaringizni tinglaymiz. Avvalo bugungi mavzu bo'yicha juda ko'p va xo'p gapirish mumkin. Mana olimlarimiz, shoir akamiz, Axtamqul aka, hammamizning fikrimiz bitta. Bu ezgulik. Dunyoda eng murakkab ish nima deganda, birinchi navbatda bu inson o'zini isloh qilishi deb tushunish kerak. Chunki hadisi muborak, hadisi sharifda ham qo'lingdan kelsa yaxshilik qil, mabodo kelmasa yomonlik ham qilma deyiladi. Biz ba'zan endi odamlar o'ylaydiki, men falonchiga yaxshilik qildim, yo bo'lmasam u menga qaytarmadi-yu, yo bo'lmasam mana shuni qasd qilib bir narsa qilib o'ch olaman degan illatlar hayotda juda ko'p kuzatiladi. Lekin ming afsuski, agar biz o'zimiz yaxshilik qilsak, hech qachon u javobsiz qolmaydi. Chunki yagona xoliq uni o'zini hukmida, aytib o'tganlaridek, o'zini tarozisida, o'zini javobida. Faqat bu birovga ertaroq, birovga keyinroq, birovga oxiratga olib qolinar ekan. Men shu kitobda o'qiganimni aytib beraman. Hozir aynan shu mavzuda bitta kitobda o'qigan bad nasihat shaklida o'sha bir rivoyat bilan bog'liq bo'lgan voqeani aytib bermoqchiman. Bu 1993 yilda Saidbek Hasan muallifligida Javohirul Hikoyat degan kitob nashr etildi. Mana shu kitobda aynan mana shu mavzuga mos keladigan bir voqea bor. Bu voqea payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam bilan bog'liq. Bilasizlar, Makka mushriklari doim ularga qasd qilishgan, qanday qilib o'sha yo'qotmoq ilinjida bo'lishgan. Bir kuni o'sha to'planishib maslahat qilishayotgan ekanda, qanday qilsak shu Muhammadni
yo'q qilamiz degan maqsadda. Shunda Abu Jahl aytibdiki, menga 7 kun muhlat beringlar debdi. 7 kun muhlat beringlar, men o'zim to'g'irlayman debdi. Va Abu Jahl payg'ambarimiz o'sha masjidga erta tongda ibodatga chiqayotgan paytlarda masjidning yoniga choh qazibdi. Va choyxonaning ustiga bo'yra deymiz, qamish deymiz. U tez sinib ketadigan qamishdan to'g'irlab qo'yibdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ertalab namozga ibodatga o'tayotgan paytlarda shunday o'sha chuqurga yaqinlashganlarida Allohning izni irodasi bilan Jabroil alayhissalomdan oyat karima tushibdi. Ayting Muhammadga salovatlarim bo'lsin, salomlarimni yetkazing va unga mana shu oyatni ayting, masjidga kirayotganda shu narsani o'qib kirsinlar. Ana shu duoni o'qib kirganlarida haligi bo'yra qattiq taxtaga aylanib qolibdi. Va 7 kun ular mana shundan o'tganlar. Abu Jahl bu yerda poylab turganmush, bu yerda bir nima sinoat bo'layaptiki, nega bu yiqilmaydi? Nega bu choyga tushmaydi? Va 7-chi kuni o'tgandan keyin Abu Jahlni o'zi boribdi. Shunday haligi choyga borsa, o'zi yiqilib, o'zi tushibdi. Ana shunda payg'ambarimizga bu gap yetib boribdi. Avvalo o'sha kofirlarga yetib boribdi. Keyin uni qutqarishga o'zini o'sha atrofdagilari yetib kelishibdi-da, 70 ta arqon tashashibdi. Haligi chuqurga 70 ta arqon birontasi yetib bormabdi Abu Jahlning qo'liga. Va u aytibdiki, siz borib Muhammadni chaqirib kelinglar. Faqatgina bu ishni o'zi qutqara oladi meni. Va ularga yetib boribdi bu gap. Uzr, men sal ko'proq gapiryapman, chunki bu narsa ibratli rivoyatni to'g'ri aytib berishim kerak. Keyin borib aytishsa, payg'ambarimiz aytibdilarki, bizni dinimizga dushman bo'lgan, bizga dushman bo'lgan odamni men qanday qutqaraman deganlarida yana Jabroil alayhissalom orqali Alloh taolodan farmon bo'pti. Ey Muhammad, boring, bu ishni siz bajaring. Bunda ikkita hikmat bor. Birinchi hikmat, kofirlarni siz dinga rag'bat qilgan bo'lasiz, chaqirgan bo'lasiz. Sababiki, agar Muhammad sollallohu alayhi vasallam dushmanlarigaki shunaqa shafqat va mehribonlik ko'rsatsa, do'stlariga qanday bo'ladi? Siz ularni bu yo'ldan yomonlikdan qaytarasiz. Va ikkinchi hikmati shu bo'ladiki, ummatlaringizni qiyomatda shafoat qilasiz. Va ular borib, mana shu o'ng qo'llarini berganlarida Abu Jahlni choqdan tortib olgan ekanlar. Mana shu qaytish emasmikin? Mana shu ibrat narsa, ibratli hikoyat hammamizning hayotimizda ibratli bo'lmasmikin? Shuning uchun har birimiz boya haligi qizimiz gap aytib qo'ydim dedilar. Lag'v gapdan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Bu behuda degani, bu behuda so'zlardan tiyilishimiz kerak. Rahmat. Salomat. Bizda qisqagina reklama, undan so'ng esa fikrlarimizni davom ettiramiz. Gap chiqdi, talk show'imiz davom etadi. Endigina bizni kanalga sozlanganlarga eslatib o'tmoqchimiz, bugungi mavzuyimiz Qaytar dunyo qaytadimi deb nomlangan. Aynan mana shu mavzu yuzasidan bizda yana bir ovozli murojaat bor, yurtdoshlarimiz tomonidan yo'llangan, birgalikda tinglaymiz va undan so'ng yana fikr mulohazalarini mutaxassislarimiz bilan birgalikda davom ettirishimiz mumkin bo'ladi. Marhamat, eshitamiz. Meni sizlarga murojaat qilishga majbur qilgan narsa, meni yoshim 50 da. 10-15 yil oldin bir qarindoshimizning o'g'li katta qarzga botib qolganini eshitdim. Ular o'sha vaqtda ancha qiynalishdi, mendan yordam so'rashganda qo'limdan kelgancha yordam berishga harakat qildim. Endi moddiy jihatdan katta yordam bera olmadim, lekin shunda ham kasbim yuzasi bo'yicha bilimlarim bilan yordam berdim. O'sha kezlari orada ular kredit olish uchun uyimni garovga qo'yish so'rashganda men qarshilik ko'rsatdim. Men rozi bo'lmadim. Chunki ularning qarzlari protsentga aralashib qolishgan, o'shandan keyin ancha katta bo'lgan edi-da. To'g'risi, ertaga nima bo'lishini hech kim bilmaydi. Qarindoshimiz 10 yillar deganda o'zlarini ancha tiklab olishdi. Yana bizneslarini yo'lga qo'yishdi. Qarzga aralashib qolgan o'g'li bir yaxshi institutni bitirdi. Yana o'z yo'lini topib ketdi. Lekin oradan yillar o'tib
o'zim ham bilib bilmay odamlardan qarzdor bo'lib qoldim. Qarindoshimizni o'g'liga o'xshab unaqa protsent emas, lekin bo'ynimda qarzlar yig'ilib qoldi. Oilamni ham ancha qiynab qo'ydim. O'sha qarindoshimiz ahvolimni eshitib telefonda ayolimga birovni ustidan kulmaslik kerak edi debdi. Lekin ularni ustidan hech ham kulmagan edim. Ammo baribir qayerdadir xato qildimmikin deb o'ylab qolaman. Balkim o'sha uyimni garovga qo'yishga rozi bo'lmaganimda ko'ngillari shu qattiq og'riganmi deymanda yana bilmadim. Xudoga shukr, hozir ishlarim yomon emas, yaxshi. Qarzlarimni anchasidan qutuldim. O'zimni kasbim bo'yicha ishlayapman. O'ylab qolaman. O'zimga o'zim savol beraman. Qayerda xato qildim? Qaytar dunyo deganlari shumikan. Demak, mana ikkinchi ovozli murojaatni ham tingladik. Aynan ushbu ovozli murojaat yuzasidan ham studiyamizga tashrif buyurgan mehmonlarimiz bilan yuzlanamiz. Albatta, Malohida opa Po'latova ishtirok etyaptilar. Marhamat, Malohida opa, sizda ham fikrlar bor. Ikkala ovozli murojaatga ham tayyor turibsiz. Assalomu alaykum hammalarga. Birinchi murojaatga javobim shuki, bu qizimizni hozir yuraklarida katta bir tosh turibdi. Mana shu toshdan xalos bo'lish uchun ular studiyaga murojaat qilganlar. Hozir kitob o'qish haqidagi ko'p gapirildi. Haqiqatan ham klassik adabiyotimizga nazar tashlasak, shunaqa bir nimalar manbalarga duch kelamiz. O'sha 15-asrlarda ikkita bir mashhur ayollar, ikkita ayol bir-biri bilan xafalashib qoladi. Birinchi ayol ikkinchi ayolni xafa qilib qo'yadi. Albatta, haligi birinchi ayol ikkinchi ayoldan kechirim so'rash kerak. Bitta nima yo'l tutiladi? Bir katta bir davrada to'qnash kelishadi. Birinchi ayol kechirim so'rash kerak. Kechirim so'ramaslik uchun u aytadiki, haligi xafa bo'lgan ayolga, "Sen hozir qalbingda dedi, yuragingda dedi, menga nisbatan shunaqa bir katta toshni olib yuribsan. Chunki xafa bo'lgan odam ichida ham tosh bor-ku. Xafagarchilik bor, u chiqib keta olmaydi ichidan." Sen bu tosh bilan dedi, jannatga qana qilib kirmoqchisan dedi. Bir chiroyli bir ikki qator bayt etadi. Keyin bu ayol kuladi dedi, yo dedi. Mani dedi, qalbimda senga nisbatan tosh yo'q dedi. Men Alloh oldiga chiroyli yuz bilan bormoqchiman dedi. Chiroyli bir kechirim so'raladi. Klassik adabiyotda bu narsalar yetib kelgan. Ertasi kun butun Bag'dodda bu mashhur bo'lib ketadi. Bu ikki qator hali fors tilida she'r bor. Shunga o'xshab, boyagi birinchi murojaatdagi ayolimizni birinchidan bu katta ne'mat, ular qilgan xatolarini tan olishlari va butun hammaga jamoatga chiqib, buni tan olib, nima qilay deishlarini o'zi bir katta bir jasorat, Alloh bir ne'mati bu, xatosini tan olish. Chiroyli bir tarzda bir kechirim so'rasinlar, nimadir qilib haligi odamni qo'ynini olsinlar. Bu bilan narsalar bo'ladi. Xudo xolisa balkim qaytmas o'sha bular qo'rqayotgan narsalari. Biz bilamizki, Allohdan faqat yaxshi narsa so'rash kerak, yaxshi narsa tilak qilish kerak va niyati chiroyli qilish kerak. Ana o'shanda bu narsalardan o'tib ketiladi. Va bu ikkinchi murojaatimizda ham yoshlari katta bir otaxonimiz gapirdilar. Bular ham shu tan olvottilar. Maylin qo'llardan kelgan chomonlik qilgan ekanlar. Lekin baribirga bundan buyog'iga ham yaxshilik qilgan ekanlar. Xudoga tavakkal qilib yashash kerak, yaxshilikka niyat qilish kerak. Xudo xolasa, bu to'g'ri qaytar dunyo. Lekin har doim ham yomonlikni niyat qilish kerak emas yoki yomonlik qaytvoti deish kerak emas. Bu odamni qattadir yaxshiliklari bordirki, o'zlari ham bu situatsiyadan chiqib ketibdilar. Shuning uchun har doim chiroyli niyat qilish kerak, chiroyli amal qilish kerak, chiroyli bir maqsad bilan yashash kerak, yomonlikka orqaga tashlab ketish kerak. Rahmat aytamiz fikrlaringiz uchun. Aynan mavzu yuzasidan Telegram manzilimizda sizni ham fikr va mulohazalaringizni kutib qolamiz va shu fursatlarda studiyamizga tashrif buyurgan yana bir tomoshabinlarimiz borlar. Mehmonlarimiz ularni fikrlarini eshitamiz. Aynan qaytar dunyo qaytadimi deya nomlangan mavzuyimiz yuzasidan marhamat. Assalomu alaykum avvalambor hammalarga. Xush kelibsiz. Bu mavzu bo'yicha men hayotiy gapirib berishim mumkin. Men o'zim ko'zim oldida bo'lgan narsalardan bittasi ish yuzasidan, bittasi oilaviy qisqa qilib aytib o'taman. Qaytar dunyo qaytar ekan.
Бір яқын инсонымы біләмен, шу келін боп чыты бір ханадан кеде, көзіде миапия кәсәлі бар еді, оны біліп, көріп алышкен. Лекеген үші хайат давамыды, үші линзасы, башқасы білән, әзгені бір қыралашты көзі башқа қылды. Оны лекен отанасы давалап, яны апкеп нымақы берарды. Шу арада секен-секен бүнгі таманге қыны қыдыртош аталы башлады. Осын тамандан, я баш қылайым, бір осылар бар еді, әні үші осыны көрмісен, көзін көрмі, көр, дейдіген гәп қыпты. Ушанда үші келін, үші келін қарғамады, қарғамапты. Ділі ариген, кәмістілген дей, маздум бұған ба. Үші хайран қолыма Алланың мәлері кеде, сабыр қылды, хеч кемі қарғамады, баша қылды, әскені ділі кетті. Лекен үші хамылыдар өсініні туғылген фарзанды көрмік соны бұлан тұғылды. Мен хайати, хайатидан ап кәпір бам мен. Мен қазір бәдәлерімен жіміліп кетбатты бұны кәпірім. Менімше айнан, мәне шында хайатыда бір мысаллар болген инсанларымыз. Умуман, күнгілерді кімгедір ұшы яманлик істаги болген, авала яқшылик істайлик. Ма бөді шындайдыр бір кімген нұспатан ғараз ниетлер болген инсанларымыз, мәне шу халаттан етерлі че холасы чықарсалар болады. Еді көу, авал пішман ке душман, пішайман білам бар бір кейінгі, пішайманы білам, іш бітмадыр бар бір че, ұшы... Сонгі пішайман өзіңгі душман дейшеді бар бір. Лекен ұшы зарланды, ұшы келін ачынды, ұшы болеге ачынады. Ұшы әңгі өзі көзін қыралығы үшін шүнге мекір қойып қарады, бошқа қылды де, өзінің боласы бұзым. Рахмы келді, бошқа қылды, мән қарғамаған едім. Мән хеш әнім, әзгені ділім орыған еді, қолас дейді. Ұшы әңгі зарланды де, яқшылы қылыман деп де. Кеген ең бір намасы Дәулет кәрханасында өнеем өзім яқын адамым. Жүді яқшы ішіліп, іш бәжәріп, үшетті кәрханада, ішханада апросы білін ішіліп келді. Лекеген үшаны көрамасылы кәсәлеем инсалда да болар екенде. Үші язды башқа қылды, әхір үші яқшы ішчіні йоқатты. Кетшіге мәжбүр болды. Рахбаратым үшаны кәпе кірді, леке мұны шұғылланышмады. Вақт сағат келіп, өзі шында хар боп үшеттен шығып кетті. Демайки... Азыр 40 күнде, дейді көр 40 күнде мәз, жүдейін тез қайтып атты. Жүдейін тез. Ойым етілді, халеге мазлум қарғашы шартамаз. Еч қачон. О мазлум Аллахке жүдейін яқын болады. Хатта шына қангер ойатлы кеген ки, бір адам құлыны ұрады, ұрады. О Аллах өзіңге шүкір, өзіңге шүкірді ұрады. Ұр ұрады. Аллах өзіңге шүкірді ұрады. Ұры ұрады. Ей, ман саны ұрваман, ман саны, ман шынче дарақ ұрваман. Немек мұна қадывасан, сан ұрва ұрген дейді, ман Аллахке шүкір қыламан дейді, Аллах өзі көріп тұрыпты, Аллах ман білам бірге дейді. Шыны үшін, бұ дүниады манымче, хеч бір адам қарға шарттамаз. Оны көңілі арды ма? Ойге ұстазымыз еткерлерді, кім кібір көңілі бұзықның хатырын шауат айлеге, онынша бар кім, кәбі вайран болсын, абат айлеге. Ба бұны әксі. Кімді кім біруге қафалік еткізді ма? Оңге шу қафалік қайтмастан, нема дейді, бұ дүниада насибасы үзілмейді бар бірге. Қарсы қаршылары керек болады. Мархамат, фікірлерін давам еттірамыз, маузуйды сөзістан. Телеграм манзілді күтіп қаламыз. Хазыр жүді көп фікірлер білдірілі епті. Бір таманында, хазыр күнді біз әнші ұнытып қой епміз. Яқшылікті халыс қылыш керек. Апсус ке кейінгі пәтті көпчілік қайтар дүниада епміз. Неге қайтмай епті дейдік? Шүнші адам яқшылік қылдым. Бір артасы телефонам қылмады, хабарам алмады деді. Демек халыслық, фікірлер бар. Халыслық жоқ. Мен азыр бұл шайтмақшы болған, Аллах разылығы жолыда, шу милләтдашым, шу ватандашым, шу жұртдашым, шу жиенім, үкем, ке халыс имкәнетім бар қылы. Неге артыда бір манфаат болса, ұндан бір манфаат күтсе, ұндан бір мақсат болса, яқшылықны астыға немедір аралашты ма? Демек ұнда бір қайтар дүния, мәселен, қайтмасы ке мүмкін. Енді яманлик мәселесі де қалптан өтті. Неге шыны амалге ашырмады. Демек, мәне шын дұқтай назардан қарайдыған болсек, қайтар дүния мәселесі де ем халыс ұны яманликті амалге ашырмады ва яқшылықны ем халыс қылды. Шынды ұ әрттеге әжіріні, мүкафатыны күчіші мүмкін ва үші күчіші әрзейді шын әрсе. Чүнкі халыс яқшылық қиған адам ұнытварады ұн әрсесін. Unutvarı. Kaçan, mesela köpünce o sizi hayat izleyen bu kası gerek, bana istediniz mi? Yok. Falan payıttı, memdaka siz sebepçi olup, bana bu hüccetimi tavşır genedim. Siz sebepçi olup, bana bu doktoru bile tanışıp o genedim. Siz esli olmayız. Ay yaşı hakkımı bir dua koyun, ben acırını. Yani esliden çıkar varasız, en makbul yolu şu.
Ve Allah Teala sizge o yönelişi bilen emez, başka bir yönelişi bilen, başka bir tamamda kısa kılıp sizge yaşlısın, yaşlılığını, ondan da avlara cihatlarını verebilir. Rahmet aytamız. Aynen kahramanlarımız pushaymonlik hissidan qutulishlari uchun ve bu qilgan xatoliklarini qayta takrorlamasliklari uchun qanday asarlarni o'qishlarini tavsiya etasiz? Men aytmoqchi bo'lganimki, shu pushaymonlikni o'zi ham bu o'zi tavbat bir turiga kiradi. Endi hozir aytdilar-ku, men pushaymonman deyapti. Ba'zilar ming xatolarni qilib ham pushaymon bo'lmaydigan odamlar dunyoda qancha. Endi men bir 75-yilda bitta voqea yodimda turibdi, hech ketmaydi. Otam bir kuni bozordan juda xursand bo'lib kirib keldilar-ki, men bugun bozorda bir kitob ko'rdim. Onam hayron. Otam o'zi 3-sinfgacha o'qigan, Dostonxon odam, lekin 3-sinfgacha o'qiganlar eski maktabda. Nimani ko'rdingiz? Qanaqa kitob desa, men bugun bozorda Qur'on kitobini ko'rdim. O kitobni men Mulla Mahmanazarni uyida ko'rgan edim. O kitob juda qimmatbaho kitob. Mulla Mahmanazar menga aytganki, bu kitobni men bir juf ho'kiz, 5 sentner bug'doy va bitta tegirmon un maydalaydigan tegirmonga almashtirib olganman deb. Shu kitobni men bugun bozorda ko'rdim. Bir Lazgin millatiga mansub kishi olib kirgan ekan, u sotmoqchi ekan. Men o'sha kitobni nechi pul deb so'rasam, u 200 so'm deb aytdi. Keyin men o'ylanib qoldim, bu o'sha shuncha qimmat bo'l. O'sha paytda oyliklar 40 so'm, 50 so'm bo'lgan. 75-yillardagi voqea. Otam yugurib bir necha kishini oldiga borganlarki, shu kitobni qanday qilib bo'lsam, men o'sha kitobni 140 so'mga tushirdim narxini. Qur'onni olishim kerak, yashirincha sotyapti. Lekin haligi kishi rozi bo'ldi. Men o'sha bozordan umuman o'sha pulni topa olmadim. U yoqqa bordim, bu yoqqa bordim. Keyin keldilarda afsuslanib, men u odamga manzilimni yozib qoldirdim. U kitobni 2 haftadan keyin uyimizga olib keladi. Men shu 2 haftagacha o'sha pulni albatta topishim kerak dedi. Shunda onam hayron qoldi. Siz kitob o'qiy olmasangiz, nima qilasiz uncha qimmat kitobni? U 14 xalta, 14 qop unni pulida endi. 14 qop unni puli bitta kitob. O'sha paytda shuncha oddiy kitoblar 10 tiyin, 20 tiyin, 50 tiyin bo'lgan davrlar. Otam aytdilarki, men o'qiy olmasam ham bir kun kelib u kitobni meni farzandlarim o'qiydi. Vaqt, soat keladi. Bu dunyo shunday turmaydi. Bu dunyo qaytadi, yana o'zligimizga qaytamiz degan fikrlarda aytganlar va otam borib 15 kun kechasi ishdan tashqari uzun degan stansiya bor. Sari Osiyo Surxondaryoda o'sha yog'och tushirganlar, har kechasi bir kecha bir vagon yog'och tushirsangiz 15 so'm pul berilgan. Bu kolxozning ishidan ajralgan holda va o'sha pulni yig'dilar. Keyin o'sha bobo oradan 15-20 kun o'tganda o'sha kitobni ko'tarib kelgan, otam pulni sanab onamga berganlar va uyda o'zlari bo'lmagan. Men 6-sinfda o'qiyman. Onam bilan ikkalamiz kitob nimaligini bilmaymiz, ko'tarib kelishdi. So'zim sal uzoq bo'layotgani uchun, ibratli bo'lgani uchun aytmoqchimanki, olib keldi-da bizga aytdiki, mana shunaqa kitob tayinlagan mana. Kirdi uyda va ichkarisi yechib, badaniga o'rangan nechta haligi lattalar bilan o'rangan kitobni chiqardi. Mana shu kitobni 140 so'm pulni onam chiqarib oldiga. Bitta-bitta sanayotganda onam qo'llari titrab, yig'lab pulni berdi. Biz kitobchini kuzatdik. Qaytib kelsam, onam yig'lab o'tiribdi. Nega yig'layapsiz ona desam, bolam, bu o'sha otang o'ylagan kitobmi yoki boshqa kitobmi birinchidan? Ikkinchidan, bu kitob uyimizda bo'lsa, ertaga birov bilsa, sobiq tuzum davrida uyimiz kuyib ketadi, bizni olib borib qamashadi-ku. Bu nega bu kitobni oldi otang degan so'zda aytdi. Keyin bo'lsa otam kelganda kitobni ko'rib xursand bo'lib, o'sha kitobni haqiqatdan o'sha deb, lekin o'zlari ana o'sha kitob evaziga bugun meni akam imom xatib bo'lib ishlayaptilar. U kishini bolalari o'sha Eshon afandi masjidida imom xatib bo'lib ishlayaptilar. Bugun o'sha kitoblarni orzu qilgan o'sha otam mana shu kitobimni muqovasida turgan odam 97 yil umr ko'rdilar.
او کتاب‌لرگه بگم میخر محبت‌لر قایت چونکه اوزلر هم کتاب که ایلند من اوکشین کتاب کلدم دیمک انسان نمانی که یخشی نیت خسه البته اوشه قایتر کنده بو ایلای من رحمت رحمت سوزگر کلومه که خنکنگی بر چرایل واقعی کنده بو بازده برخل خاندانلرگه باز تورسن تنالشمز گیره بیده کتاب کرمیمز دورمیوم قایتر دنیا من شنچه که ایت واری اپمزو البته قایت داد کیم دن برین چورنده آتیه فرزند تن قایت داد. بگن نمکسین ارتی قایت داد دیده ده. خیستر ملت لرده شنا قیگان کی قرین. اوز اشتن چرچپ کیگان. لیوش فرزند بار. فرزند یانی که قزقاد کیگان نرسه تلفن پول کتاب همه نسخه خوب قیره کیگان. اشتن چرچپ کیگان بوسیم مجبور کتاب ورقلا بوتره کیگان. خود الیکی پول یا تلفن یا خود الیکی اعتبار قراره کن فرزند خرید ایده کیم نمیگه اعتبار میاد اعتبار قرقه کیت یاب بولیم بار کتاب که یاب شده کن بزده شونا که بولی اپت ما بولی ات کندر کایستر معنا دو بولی ات کندر لیکن شونا که اعتبار سیز عائله‌لر بار کی فقط پول گه فقط اشکه و حاضر اوزگی شنید کردند ارتباط کاتو واسه پول بلند اخشی کرگیز بایم من قرار اینه یواش بالا نیت که قید آتیم آنیم من قرار کی چاقرا دیو من ایگیز لیک دور کتی هم میز کیم یاخش کردند بو یاخش می آدم اجراتش دور کتی هم میز من مثلا کاروبس دنیم آتا اوز اولی اوز بل مگه حال دور کت پیر اگن مثلا یک فرزند تو بار بیت شکلات آکیب بال شنید که لاته کیشکی نزدی سیکین تو آبان گرایت من شویم اوشن نه اورنه گفت که دوره رکه او چون جوده کاته نرسه ده اعتبار کلشمز کره اگه اعتبار ارته بر قیت قالشنان قرخشمز کره بر آته بر کن اینده نمه دیده بالان آناسه بر اشپلن یا کسی می نگه کت کم مکن اوزی یک قاب ده ده اعتبار سه آته بردان تورب کین تورب چایی چرشم یو یکر باخچه که آب چوسه باخچه پا تانی دیو بالانه او بالا بزنه که مستد ده یا ازور اکنچی باخچه گفته او یه مبزنه کی مس، چهنتی گفته او یه مبزنه کی مس، تورتنتی گفته ایسه بالاتیلی کرد تو داده یعنی بیت باخچه گفته ایک البته درس نکیش کلا من دیمش، کایسی درس که میخته که بارش دیم بل میده حالا او کایسی استاد کلا ده کیم نربلن اورتا یاد دارترسن از گنا اتبار کلا سال گنا باید که کتاب که باشه که بلیم که اتبار کسی البته کایت داده البته هم اول دام باش لندش کرد گلچهره اشتراکی تبلر استودیوم زده سلام علیکم خوش کردید کایت در دنیا کایت دادم موضوعی مزگیا سازنی فکرینگس خدای البته کایت داده چونکی از من حیاتی تجربه من که چک بیتانیم بوسام ما این دسته نانچه یاشم کتکینه باشه دکیم در نمادر یومالیکس خفه بولردم یکی اش آدم نکه چون در نمادر دیشم کری نمیگه من بیه سبب دلم آورد داده یا خم نرسانه وقت تو زن ازم میگه تشسه البته قید در کن اش این سال دن نسبتا یخشلی کورسی یخشلیک یومالی کورسی یومالیک ای خازر که کنده من اتمن کیم کی نمکسه حیات مین گپر شدم یا مالی قل شدم همه از از خالگی قویمان یخشلی چه قبول کلش که حرکت قلمان چونکه دوستیز بولش ممکن یقی انسانیز بولش ممکن لیکن البته قیدر کن چونکه ایلاج بار چه یخشلی قلش که حرکت قلش کری کن چونکه سیز قیگن یخشلی کس اینا اش آدم نکو چش کری مسه کن سیزگه باشقه تامان لما بیرلر کن اش بو یخشلی ده لیکن قیدر دنیان قیدش با یک برنج موضوع دیگه خبر دیگه نیست که آنوم زده اولو چنام حال کیچ ماست با قایتر دنیا من که قایتر میکنند پایلش لر شرط ماست اول ده حال وقت بار اش آدم نم بارد کیچرم سورش لر ممکن حالیم بون ارسانه از نیزمی چرش لر ممکن ده البته همه سوز کل لرده همه سوز کل لرده مرحمت برنج اشتراک آواز گیم اکنچ آواز گیم من آوازن ایشتب رحمت ایت مخصوم اولاگی وجود باره که یورک بود او چی شایمانلیک بار او اوشه من شونه که خمه گلرم نیشته بر مثلا ده او چی یپده بلی یپده ای خویگن بلی یپده اونو دیمک تربیه لسه بولده دیمک اپا همز عید کنه ده این مخمه تو رو خلاصه چخرش تو رو خلاصه چخره اپا همز تو رو عید ده بار ازر سورش کره شونه که مزه قلده
Lekin katta kuch kerak uzr so'rashga. Menimcha bu qiyin emas, muhimi insonning o'zi bunga jazm qila olishi kerak. Ertaga o'sha katta bir sabablar bilan hayotiga qaytmasligi uchun bugun o'sha jasoratni, kechirimni o'zida topa bilish kerak. To'g'ri aytasiz. Aynan bugungi mavzuyimiz yuzasidan studiyamizga tashrif buyurgan mehmonlarimizdan turli tuman fikrlarini tingladik. Aynan hayotda kimnidir bilib-bilmay ko'nglini og'ritib qo'ygan bo'lsangiz, albatta undan kechirim so'rashni unutmang. Va xulosa o'rinda aytmoqchimanki, o'zingizga nimani ravo ko'rsangiz, yaxshilikni boshqalarga ham ilining. Chunki sizga u yaxshilik bo'lib qaytadi. Oilamizda hamisha yaxshi gaplar chiqsin. Yana ko'rishguncha omon bo'ling azizlar. Salomat. Janjal bo'ldi, shunaqa janjal bo'ldi.